Man sizni fayzingiz qayerdanligini hozir bildim, chunki siz ona haqida gapirganingizda ko'zingizga yosh keldi. Ota onasini boshiga ko'targan inson hech qachon Kam bo'lmaydi. Xor bo'lmaydi, yuki yerda qolmaydi. Keyin mani, ustoz, sahna orqasida onam borlar. Mani shu darajagacha yetib kelishimga onajonim sababchilarda. Sog' bo'lsinlar. Aytishadi-ku, ona bor hayotda yashash boshqacha. Onaning ta'rifi yo'q, mehri boshqacha. Kirsa ham hatto 90-100 yoshgacha ona bor hayotda yashash boshqacha. Yashaydi onamiz bizlarni o'ylab, tunu kun Xudodan baxtimiz so'rab. Onasiz qolganlar to'ymaydi yig'lab, ona bor hayotda yashash boshqacha. Odamda martaba, obro' bo'lsa ham, qo'lida millionlab puli bo'lsa ham, yonida otasi hayot bo'lsa ham, ona bor hayotda yashash boshqacha. Onamiz umriga umr tilayman, bir umr tugamas baxtni so'rayman. Onasi yo'qlardan uzr so'rayman. Ona bor hayotda yashash boshqacha. Onajon, rahmat kattakon. Ana.